Qaysi deputatni hurmat qilasiz? Mani? Hech qaysini hurmat qilmayman. Men hech qaysiga ishonmayman. Mani bu shaxsiy fikrim. Hech kimga haqoratli, hech qaysi biriga iqtidordagi deputatlarni hech qaysi biriga, hattoki mana hozirgi kunda Rasul Kusherbayev, men oldin rahmat aytmoqchiman, u odam men haqimda yaxshi fikr, men haqimda emas, aslida to'g'ri fikr bildirgan. Lekin hattoki o'shanga ham ishonmayman. Chunki bu o'yinlar juda katta o'yinlar. Ты себе уверен, что можешь быть президентом? Иншаллах, я стану президентом. Вот увидите. Я стану. По воле Аллаха стану я президентом. Может быть, я ничего не могу делать. Может быть, меня убьют. Может быть, посадят, что-нибудь придумают. Но я стану президентом, иншаллах. И народ это... Халк кылады бул. Маны президент кылады. Маш кун келады, көрасылы. Маны ям чунасылы, бір кун келіп. Мам Джума Назармы деп отырганлам, ушанда уялмастан кейін яшиды. Шынасы болмаганы, манам ағаз берудым. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Bu video murojaatni nimaga qo'yapman? Ba'zi bir do'stlarimiz Instagramda hozir men Turkiyada bo'lganim uchun siyosiy rejalaringiz nima bo'ldi? Prezident bo'lmoqchi edingiz yoki kimdir sizga ta'ziq o'tkazdimi yoki qo'rqib qochib ketdingizmi? Bir xilda endi ustimdan kulib bo'ldimi endi maynavochilik tugadimi? Masxaravozligingiz tugatdingizmi degan har xil fikrlar bildirishyapti. Aziz do'stlar, men Turkiyaga kelganim sababi hech kimdan qo'rqib, qochib ketib, yoki kimdir menga hurmatsizlik yoki kimdir ta'ziq olgani yo'q. Bemalol gap so'zimni gapirib, siyosiy maydonga kirib kelib, ishimni davom ettiryapman. Hozir Turkiyadaligimni sababi o'g'limni prosta men bu koronavirus sabablari bo'lganiga Turkiyada uzoq muddat qolish uchun belgilangan hujjati chiqmayapti. Shu hujjatni kutyapman, chunki u hujjat chiqmasdan ketolmayman, chunki bilan O'zbekistonga olib bormoqchiman. 2 yil bo'ldi boshmaganiga. U hujjatsiz chiqadigan bo'lsa, hozir buni deport qiladi. O'shaning uchun hozircha shu hujjati chiqquncha shu yerda bo'lib, keyin hujjati chiqqanda inshaalloh oilam bilan borib, yana xudo xolisi ishlarimni davom ettiraman. O'shaning uchun iltimos aziz do'stlar, har xil gaplarni gapirmanglar. Har qanaqa odamni ham bir kun emas, bir kun charchatadi bunaqa har xil gaplar, chunki menda bu yerda 2 millionga yaqin inson obuna bo'lgan, ularning orasidagi qanchadan qanchalari bo'lar bo'lmas gap gapiraversa, oxiri odam nima deydi, nimadir gapirish kerak bo'lib qoladi. O'shaning uchun iltimos aziz do'stlar, bir-birimizni hurmat qilinglar. Bu ham bir kelajak taraqqiyotimiz uchun o'zini hissasini qo'shadi. Alloh barchalardan rozi bo'lsin. Qattiqroq rahmat.